Uh, hozirgi zamonda har bir biznes primoy kосвеннiй IT ishlatadi ja bo'lmasa excel ishlatadi-ku, excel ha? uh, ham bu IT itda сhotni o'rniga yoki bu odin ishlatadi telegram ishlatadi bu hammasi bu uh, shu axborot kommunikatsiya uh, texnologiyalari. shunaqa hayotimizga singilib ketilgan sezmayapmiz hozir mana bir paytlari a... mana tok elektrihestvo paydo bo'ldi umuman hayot o'zgarib qoldi keyin biznes ham o'zgardi har bir narsaga rozetkada tokni tiqib qo'ysangiz yangi biznes paydo bo'lyapti shipirgini o'rniga pылеsos paydo bo'ldi kухняda hozir remont qilayotganda hamma xonaga ikkita uchta rozetka qo'ysangiz kuhnani remont qilganda yigirmata qo'yasiza chunki холодильник мясорубка хлеборезка hamma narsa tokka tiqib yangi biznes paydo bo'lyapti uni ustida bo'sh simers katta korxonalar paydo bo'ldi buni ishlatmaganlar o'lib ketdi kimdir yana bolta bilan balkim bolta bol, bol chiqaradigan kompaniya bordir balkim lekin shu elektropila chiqaradigan kompaniya million million dollarlar ishlaydi keyin bir paytlar kompyuterlar paydo bo'ldi hozir kompyuter har bir biznesda u ham o'zgartir yubordi ko'p bizneslarda kompyuter paydo bo'lgandan keyin internet paydo bo'ldi internet paydo bo'lgandan keyin hozir eng o'nta yirik korxona qimmat korxonalarni ko'rsalaing ular hammasi bir neft bank yoki avtomobil emas hammasi it google facebook va uh, boshqalar ko'p korxonalar o'zini uz, asosiy ishidan it bo'lib ketdi yoki o'zgarmagan bo'lsa ulib ketdi va itlar kirgan biznes yonidan kelsa raqobatlarda it emas bu it fikrlash deyman itni biza iytini qanday qilib qullash haqida gapirmaymiz biznesni o'zgartirish chunki iytilar kelib mana shu programmistlar kelib oflayn oddiy biznesda sindirib yuboryapti uh, bookingni otellar qilgani yo'q milliard dollari bo'lsa ham ikkita uchta işte programmist kelib qildi uh, ubrni ham taksistlar qilgani yo'q paymini bankirlar qilgani yo'q uh, teslani jm uh, qilgani yo'q tesla it kompaniya o'shanga uh, o'xshab yoki sizlar qanday qilib programmistlar <laughs> fikrlaydi mana shuni tushuntiramiz fikr qanday qilib ular fikrlaydi biznesni biznesni o'zgartirish haqida gap ketadi chunki sizlar qilmasalaring ertaga inhni amitni bitirgan bolalar yonlaringda turib sizlarni ishlaringni qilmaydi avtomatirmaydi yonlaringda bitta biznes qiladida sizlar qanaqa qilib yo'q bo'lib ketganini bilmay qolasiz xudo saqlasin hammalaring unaqa bo'lmasin bizaga hali davlatni nima himoya qilib turibdi internetni chegaralab hali sizlarga fora berilyapti hali lekin bu tsunami baribir keladida erta inda bo'lsa ham qancha yana internet bo'lmasligi mumkin bizada endi kuniga kunga yomonlashib boryapti lekin yaxshi bo'lib <laughs> qoladi bu mор bor chegarani yopadi boshqa narsa bu ham bu sizlarni oddiy qilayotgan bizneslaringni himoya qilib turibdi hozir qancha yana ham bir ikki yil bo'lishi mumkinda ertasiga aytadi bo'ldi konvertatsiya ochib yuorgandak och deydi keladi ochkili bolalar kecha sinovda sinfdoshingiz popkastni tepib yurgansiz qarasangiz teslada kelyapti bo'ldi bilsangizki nimaga sizni biznesingiz yomonlashib boryapti u u ham shunga o'xshagan ish qilib boshqacha fikrlab boshqa yon tomondan kelib sekin aqllilik qilib bildirmasdan unga boshqacha fikrdadida o'shalar o'shalar no, dushmanni bilish kerak edi o'shani <laughs> biza o'n birinchida sekin ko'rsatamiz dushman qanaqaligini va uni qurolini olib oldindan o'zimiz ishlata olishda tushuntira olsam kerak deb o'ylayman